Hammaga assalomu alaykum qadrli do'stlar. Ishlayapti. Hayrli tong, hayrli kun, hayrli kech. Chunki bugun samolyotimiz juda ham kechikdi. 9 vizadagina ayollari va bizni jonajon talabamiz bek o'tdi. Talabamiz mana bugun kirib kelishdi, hali chiqmadilar ayollari. Chiqsa sirozi qilamiz, ketishlari kerak sirozi. Bular necha yil kutganlar masakan, men bugun o'zi sizlarga buni 2 yil kutib xotinlarini olib keldim. 3 yil kutib kelishdi demoqchi edim. Bular tezda bo'lganlar ekan. Juda ham tez bo'lgan talabalar. Bularni mana Shavkat akamiz Koreyada E9 viza bo'yicha ikkinchi kelib ishlayaptilar. Ayollarga dokument qilinganda, o'tganda Mansur akamizni ham olib chiqdik-ku. Endi biz Shavkat akani olib chiqamiz. Viza chiqdi, Telex viza Koreyadan. Tabriklaymiz. Bular mana bularniki 2005 yil. Endi bitirib o'qishlarini harakat qilganlar, mana vizalari chiqdi. Ikkovlari ham yaxshi niyatlar bilan mana xudo xolasa. Samolyotlari ham rosa kech uchib, mana hali endi qo'nibdi. Necha soat? Nima sababdan kechikdi? 3 soat. 3 soat kechikdimi? Oho. Gapiringlar, gapiringsiz ham gapiring. Gapiringcha tilaklar bo'lsa. Yo'q, shu yerda harakat qildik, mana xudo xolasa 2 oy 3 oy vaqt ketdi jami. Kirib kelishdi, muammo bo'lgani yo'q. Endi mana 9 deganlar bo'lsa, harakat qilib ko'rishsa, tavsiya berasiz. Ha, tavsiya beramiz. Mana ayollar yoniga keladi, muammosiz. Albatta. Nimalarga e'tibor berish kerak? Mana 9 akalarimiz juda ham ko'p Koreyada. Shu. Asosan nimaga e'tibor berish kerak? Shu narsa haqida bitta aytib o'ting, o'z tajribangizdan. Ota-onani bank hisobotini o'rniga endi eri bo'lgani uchun o'zini Koreyadagi oyligini shu ishxonadan pechatlatib, 1 yilligini topshirsa, muammo bo'lmaydi baliki. Daromad. Shu endi qolgan narsalar muammosiz. Yana mana bu soliqlari vaqtida to'lab yursa, soliqlar, mashinalar, 2tadan 3tadan mashina olib qo'yib, shtrafga boshqa nomlarga berib qo'yib, delegatlarga berib qo'ysa, bu muammolar bo'ladi albatta. Juda ham shunaqa holatlar ham bo'lgan. Inshaalloh mana shu qarab turgan E9 boshqa talabalarimizdan bordi biz, ayollarni olib kelmoqchi bo'lganlar, ular ham xudo xolasa mana shu kishini taqdirlaridan bersin xudo xolasa. Kutayotganlar ham bor yaqinda natijalarini. İnşallah ularga ham tilab qolamiz. Zuhriddin shoh nima siz 3 oy kutdingiz xolasmi hozir? Siz 3 oy, siz 1 oymi, 2 oymi? Endi Bangshotga bilan 3 oyda, endi Bangshot 3 oy kutdik xolasda. Ha, gapiring bolajon. Shu intilish kerak, o'qish kerak. Siz fikringiz yo'q sizga? Ha. Futbolchi ekansiz deb eshitdim, shu to'g'rimi? Futbolist. Shu haqida ham ozgina gapiringchi. Futbol sog'lom. Hobbi uchun o'ynatdim. Futbolda qaysi sog' anaqasida o'ynaysiz? Mini futbol. Hujumchimi? Ha. Maladis. Omad tilaymiz. Bular Shehrozbek bizi oldingi talabamiz. Bularni jiyanlari bo'ladilar. Biz o'sha Urgutga borganimizda bularni dadalari bilan ham ko'rishganmiz. Yaxshi hamma gaplashib mana oxiri kirib kelishdi. Tabriklaymiz. Sizga ham gaplar yo'qmi? Gaplar nima deymiz? Minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Adushi bo'laverasizlar, rahmat. Rahmat. Nima gap so'z bo'lsa, nima muammo bo'lsa, alohiga chiqaverasizlar. Ayniqsa siz ham ayolingizni yaxshilab o'qitsangiz, xudo xolasa magistrlarga, doktorantlarga qilganda sizga ham ancha yordam bo'ladi, xudo xolasa. Imkoniyat juda ham ko'p. Mana shunaqa E9 viza bilan harakat qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, Uzun turmush kompaniyasi xizmatlarini taklif qiladi. Telex vizalar, bakalavr, til kursi, hammasi bo'yicha o'z xizmatlarimizni taqdim qilamiz. Dildor opa, bo'ldimi? Ustoz ekanlar, universitet ustozlari mana. Bularga ham futbolka olib kelgandik. Mana sizga futbolka. XL. Keyin kiyasiz. Mana bu sizga. Bu ayolingizga bular. Ha, bu ayolingizga sovg'a. Nima demoqchi edim man? Mana shunaqa E9 degilar ham mana umid qilsa bo'ladi. Ayollar kelar, hali chiqmadilar, lekin hozir chiqishi bilan ko'rsatamiz. Qancha E9 da ayollari mana hali vizaga kirmadi, vizaga ko'rsatmabdilar, lekin 2 gip oldilar, ha? 2 gip oldilarmi? Oliy ma'lumotli va 2 giplari ham bor ekan. Lekin vizaga kirgani yo'q. Vizaga ko'rsatganimiz yo'q, zo'r bo'pti kelib. U vizadan keyin topshirgandi. Hozir o'sha men xursand bo'lib ketdim, kelib
3 oygina til kursida o'qiydilar-da, bularda 3 oygina o'qiydilar-da, sizrazi bakalavrga kirib ketsalar bo'ladi-da. To'g'rimi? Bakalavr magistraturaga kirib ketsa, magistraturaga kirsalar bo'ladi. Mana 7-9 degilar ham, mana nima degilar, ishchi viza degilar, ayollarini, ukalarini, singillarini bemalol o'qishga olib kelsa bo'ladi. Eng asosiysi daromadlari Koreyada tan olinadi, shunisiz. Daromadlari tan olinibdi, ha. Yana boshqa yana yangiliklarimiz bo'lganda yana aloqaga chiqamiz. Hozir shoshilinch, hozir bular 2:10 da uch ketishlari kerak ekan. Avtobusga ketishadi. Avtobusga ketish. Siz ayolingizga telefon qiling hozir. Chiqyapti ekan. Chiqyapti ekanmi? Omad hammaga. Sog'bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.